Assalamu alaikum aziz obunachilarim. Mana bugun 23 sentyabr 2022 yil Toshkent Moskva gosudarstvenniy avtobus. Narxlari ham arzon i qancha yuk osalaringiz ham mumkin ekan. Meni kanalimni kuzatib borayotgan obunachilarim juda yaxshi biladi. 3 oy, 3.5 oy oldin hamma yuklarimni, hamma narsamni Samarqanddan biznes ochaman, svadebni salon ochaman deb kelgan edim O'zbekistonga. Mana yuk sotadigan joyi. I xo'jayinim aqa edilar, shuning uchun yana Moskvaga qaytib ketishga majbur bo'ldim. Majbur emas, prosta marisam bo'ladi. Baribir xo'jayinim o'sha qaligi uchun borishim kerak. Bo'g'irsog'im shaharligi uchun. Mana voditellari ham juda ham yaxshi. Qaysi joyda zakaz qilsangiz, to'g'ri o'sha joyda berar ekan. Mana hozir ko'rsataman ichini. Lekin qorong'i ekan. Mana juda ham toza, chistey, zo'r avtobus ekan. Bir oy oldidan joy zakaz qilgan edim. 15 yildan beri Moskvaga qatnasaman. Hamisha samolyotda qatnaganman. Birinchi marta avtobus bilan ketishim inshaalloh. Birinchidan yukim ko'p edi. Ikkinchidan o'zim mashinada yo avtobusda biron joylarga mazza qilib aylanishni yaxshi ko'raman. Moskvadan ham Sochi bir joylarga borsak, xo'jayinim ikkalamiz 2 kun boramiz, 2 kun kelamiz daryolarga. Ana shu uchun o'zim avtobus tanladim, ham xo'jayinim ham mayliga avtobus bilan kelsang deb ruxsat berdilar. Mana sidinalari ham zo'r, lekin qorong'ida ko'rinmayapti. Avtobus svetini yoqishdi, bilmayman.